ayol. U o'z timsolida doim go'zallik va nafosat, ezgulik va fidoilik kabi olijanob insoniy fazilatlarni mujassam etadi. Ayol borliq ko'zgusi. Onalarni, ayol zotini e'zozlash biz uchun azal-azaldan ezgu qadriyat bo'lib kelgan. Zero, ayollarga ehtirom buyuklik ramzidir. Bugun jamiyatimizda har bir ayol e'tiborda, e'zozda ekanini barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlarda, xususan ayollar uchun yaratilayotgan alohida imtiyozlar, imkoniyatlar, g'amxo'rliklar misolida ko'rishimiz mumkin. Quvonarlisi esa, ana shu qo'llab-quvvatlash, e'tibor va ishonchga bugunning ayollari oiladagi vazifalarni mukammal uddalash bilan bir qatorda barcha sohalardagi o'zlarining faol harakatlari, tashabbuslari bilan ham munosib javob bermoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda davlatimiz tomonidan ayollar uchun yaratilayotgan imtiyozlardan unumli foydalangan holda nafaqat o'zi va oilasi, balki mahalladoshlari, qolaversa Toshkent viloyatining Olmaliq shahridagi ko'plab kasb o'rganishga ixlosmand, ishsiz, ijtimoiy ta'minotga muhtoj, qiynalgan ayollarga yordam berib kelayotgan yana bir fidoi, faol, iffatli ayol Manzura Abduvaliyeva bilan tanishamiz. Uning faoliyati, mahorati, oilasi, ichki dunyosi va kelajak rejalari bilan o'rtoqlashamiz. Men bu ish faoliyatimni 2015-yilda boshladim, tadbirkorlik ishini. 3 yil ijarada ishladim. Ishlagan pullarim hammasi ijaraga ketdi desam ham bo'ladi. To'xtatmadim o'zim qiziqishim, hamma narsa ham birdaniga bo'lmaydi. Orqaga chekinmadim. Vaqt kelganda ijara pullarini ham chiqara olmagan kunlarim bo'lgan. 4 ta qiz bilan boshlaganmiz. 4 ta mashinka bilan boshlaganmiz. Mana hozirgi kunda mana 14 ta mashinka bor. 15 ta qizimiz bor. Yana boshqa 5-6 ta qizlarimiz shanba, yakshanba kunlari keladi. Ishdan bo'sh paytlarda keladi. Ishlarga qarab ishlab keladi. Ular sharoitiga qarab ish bilan, ishlagan ish haqqi bilan ta'minlab borasiz, to'g'rimi? Mana 2018-yildan shu davlatimiz tomonidan mana imtiyozli kreditlar berish boshlandi. O'sha paytda bir 50 million kredit olib, aylama mablag'lar bilan ishlatib, ishni boshlab oldim. Mana 2018-yilning oxirida mana shu seximni o'zlashtirib oldim. Mana endi ijara pul to'lamayman. Hammasi foydasi o'zimga bo'lyapti. Mana 6 yilda bemalol mana o'zimga yangi jihozlar oldim, hamma sharoitimni qilib oldim. Mana hamma qiyinchilikdan o'tdim desa ham bo'ladi. 2018-yilda olgan kreditingizni yopdingizmi yo hali davom etyapti? Yo'q, yopdim. 3 yilga olgan kreditimni 2 yilda yopdim. Ha, 2 yilda va muddatidan oldim. Muddatidan oldim, yopdim. Manzura opa yoshligidan chevar bo'lishni orzu qilgan. Ana shu orzuga erishish maqsadida betinim izlanish, igna bilan ip bilan tillashib, kunni tunga, tunni kunga ulab mehnat qilish uni nafaqat tadbirkor bo'lib shakllanishiga, balki ko'plab ehtiyojmand ayollarga ham yordam berishiga sabab bo'ldi. Qizlarni ishga olishda nimalariga asosan e'tibor berasiz? Avvalo, ular xulqiga, harakatiga qarab, mahalla fuqarolar yig'inining tavsiyasi bilan shu ayollar daftariga kiritilgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollarni ishga olamiz. Ularni ishga olish bilan birga o'zingizga katta mas'uliyat olasiz, to'g'rimi? Albatta, hammasini o'zining mas'uliyati bor. Hammasini o'ziga yarasha fe'li bor. Hammaga og'ir bosiqlik bilan muomala qilishga harakat qilaman. Bu qizlarni ishga olgan paytimda agar u qiz bola bo'lsa, ota-onasiga mas'uliyatni bo'ynimga olaman. Agar turmushga chiqqan bo'lsa, shu eriga, qaynona qaynotasini oldida mas'uliyatni o'zimga olib, ishlayotgan paytda hamma sharoitlarni qilib berishga harakat qilaman. O'zlari qo'lidan kelgan buyurtmalarni beraman. Ozgina oilasiga foydasi tegsa, xursand bo'lamiz, maqsadga erishgan bo'lamiz. Hammani o'zini qo'lidan kelgan ish bilan ta'minlayman. Bu yerga kelgan qizlarimiz 1 yil davomida bemalol o'ziga ishongan chevar bo'lib chiqadi. Sekin-sekin qo'lidan kelmagan ishlar ham o'rganib ketadi.
Manzura opa kabi mohir chevarlar Olmaliq shahrida ko'p, ammo uning o'ziga xos uslubi, o'ziga xos didi bor. Shuning uchun minnatdor mijozlarning keti uzilmaydi. Tayyor bo'ldi. Ma'qul bo'ldimi sizga? Ma'qul bo'ldi. Ko'p kelib turasizmi Manzura opaga buyurtma qilgani? Oyiga bir marta, ikki marta kelib turaman. Qachon ko'ylak? Ko'p olaman ko'ylak. Nimasi ma'qul bo'ladi bu kishining choklarini sizga? Bu kishining hammasi nimaman tikiladi, deyman, yaxshi. Ham narxini ham kelishib ham beradi. Shuning uchun buni tikishlari yoqadi menga. Ko'rsatib o'zi tanlab beradi. Yoshimga ham moslaydi, qaytga nima kiyishimni ham tanlab beradi. Shuning uchun men bunga ko'proq kelib turaman. Ishonasiz? Ishonaman men, bunga ishonaman. Yaxshi tikadi. Rahmat, qo'ling dard ko'rmasin. Odamlarning ko'nglini mana shu etib olib yuravergin. Yaxshi kunlaringizga keling. Rahmat. Ani ko'ylini topish juda ham qiyin. Harakat qilamiz shu hammani qanaqa xohlasa o'sha maslahatlar ham beramiz. Maslahatlar ham beramiz. To'g'ri, endi hammani ko'ylini birday topish qiyin. Xursand bo'lib ketadi ba'zilar, bunchalik darajada kutmagandim deb xursand bo'lib ketadi. Endi o'zimizga yarasha Xudoga behisob shukr. Hech ham ishsiz qolganim yo'q mana 6 yildan beri. Karantin paytlarida ham ishsiz qolmadim. Allohga behisob shukr. Bir kun ishsiz o'tirmadim. Asosan buyurtmalarni qabul qilishda nimalarga e'tibor berasiz? Sizga ko'proq kimlar buyurtma beradi? Yo'nalishingiz nimaga qaratilgan? Mijozlarimiz, Xudoga shukr, o'zimizga yarasha xohlagan fasonlar tikib beraveramiz. Astarli deyman, astarsiz hammani o'ziga yarashadigan qilib tikib, yaxshilab tikib berishga harakat qilamiz. Buyurtma olgan paytimizda shu mijozlarimizni materialini avvalo ko'z oldimga keltirib, ular ustida tikib kiydirib ko'raman. Tasavvur qilib. O'sha narsa yarashadigan bo'lsa, o'sha fasonni tikaman. Tasavvurimdagi qilib tikaman, o'shanday chiqadi. Tikuvchilikda gazlama tanlashda avvalo men o'zimga yoqqan matolarni tanlayman. Ana shu matoni o'zim kiyamanmi, o'zimga yoqadimi shu matolar deb sotib olaman. O'zimga yoqqan narsani birovga taklif qila olaman. Hozirgi kunda faqat izlanish kerak. Faqat izlanish kerak. Bitta narsa bilan qolib ketmaslik kerak. Kimdandir yoqasini olasiz, kimdandir yengini olasiz. O'zingiz yana bir fantaziya chiqarib fasonni chiqarishingiz kerak. Internet tarmoqlaridan o'sha narsani tasavvur qilib, keyin tikamiz o'sha narsalarni. Davlat tomonidan xotin-qizlar uchun berilayotgan imtiyozlar, imkoniyatlardan unumli foydalangan tadbirkor bugun 15 dan ortiq ayollarni ish bilan ta'minlagan. Ularning issig'i-yu sovug'idan xabardor bo'lishni, ro'zg'origa baraka kirishida biroz bo'lsa-da hissa qo'shishni Manzura opa o'zining burchi deb biladi. O'z o'rnida bu yerda ishlayotgan har bir qiz Manzura opaga havas qiladi. Saboqlar, qo'llab-quvvatlashlar uchun undan minnatdor. Birinchi kelgan vaqtimda tikishdan xabarim yo'q edi. Kelgan vaqtimizda Manzura opa o'zini qo'ldan kelguncha bizga o'zlari bilganlarini o'rgatdi va tikkan ko'ylaklarimizni kamchiliklarini aytardi va keyingi safar tikayotgan ko'ylaklarimizni u kamchiliklarni qilmaslikka harakat qilardik. Manzura opam haqida gapiradigan bo'lsa, men bu ayoldan juda ham minnatdorman. Chin yurakdan kerak vaqtda yordamlarini beradi va hech qachon hech kimdan yordam ayamagan. Xoh tanish bo'lsin, xoh ko'chadan kelgan ayol bo'lsin, unga qanaqadir foydasi tega degan narsa bo'lsa, hunar o'rgatish bo'yicha ham, misol uchun hozir ayollar daftariga kiritilgan uyda farzand tarbiyasi bilan o'tirib qolgan ayollarimiz ham biron bir ish bilan o'zini bandligini ta'minlash maqsadida Manzura opam o'zlarini kasblaridan kelib chiqqan holda o'sha temir daftarga kiritilgan ayollarga
o'zlarini qo'ldan kelgancha hunarlarini o'rgatib yordam berib kelmoqda. Hech kimdan yordamlarini ayamaydi. Biz ishlash jarayoniga keladigan bo'lsak, Manzura opam 15 ta qiz faoliyat yuritayotgan bo'lsa, 15 ta qizimizni oilaviy sharoitidan kelib chiqib, barchaga imkoniyat yaratib beradi. Ya'ni ish vaqti chegaralanmagan. Misol uchun o'zim farzandimni maktabdan olib uyga tashib keladigan bo'lsam, sharoit yaratib beradi. Har birtamizga alohida e'tibor bilan biron bir ishlarimizda ham kuzatib turadi. Kamchiliklar bo'lsa aytadi. O'shani to'g'rilashga harakat qilamiz. Mijozlar bilan bo'lgan munosabatlarda ham o'zlarini fikrlarini bildiradilar. Manzura opamning faoliyatlariga juda ham havas qilaman. Shuncha qizlarni ish bilan ta'minlab, o'zlarini oilada ham, farzandlaridan ham mehrlarini ayamasdan yaxshi ona, yaxshi uy bekasi, yaxshi tadbirkor, yaxshi boshliq deb bemalol ayta olaman. Men Manzura opadan juda ham minnatdorman. Va kelajakda albatta ustozimizga o'xshagan, barchaga qo'lidan kelguncha yordam bera oladigan ayol bo'lishga harakat qilaman. Kelajakda Xudo xolasa imtiyozli kreditlardan foydalanib, Manzur opamga o'xshagan kichkinagina sex ochib, boshqa davlatlarga eksportlarni ham yo'lga qo'yish niyatlarimiz bor. Olmaliq shahrida tadbirkor ayollar ko'pchilikni tashkil qiladi. Ular orasida Manzura opa o'zining mehribonligi, fidoiligi bilan ajralib turadi. Insonlarga yordam berishni, muhtojlarni qo'llab-quvvatlashni yaxshi ko'radi. O'zi egallagan kasb sirlarini shogirdlariga mehr bilan, talabchanlik bilan o'rgatib kelmoqda. Shahar hokimligi tomonidan unga yana bir mas'uliyatli vazifa yuklatildi. Xotin-qizlar tadbirkorlik markazi rahbari etib tayinlandi. Olmaliq shahrimizda eng yaxshi tadbirkorlikni yo'lga qo'ygan ayollarimizdan mana Manzuraxon o'zining o'sha kelgan paytimizda ish jarayonini ko'rib, tadbirkorlikka qiziqishini ko'rib, o'zini bir harakatchanligini ko'rib, Xotin-qizlar tadbirkorlik markazi rahbari lavozimiga tayinladik. Mana hozirgi kunda o'sha 2020-yildan beri bu qizimiz o'z ish faoliyatini birinchi o'rinda o'sha kam ta'minlangan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, o'sha hunarmandlikni o'rganadigan, tikuvchilik sohasini o'rganadigan o'sha sharoiti qiyin ayollarimizga, xotin-qizlarimizga o'z yordamlarini ayamay kelyapti. 100dan oshiq ayollarimizni o'sha o'quv kurslarida bepul o'qitdi. Qandolatchilik bo'yicha, tikuvchilik yo'nalishlari bo'yicha ayollar daftaridagi qizlarimizni o'qitdi. Tadbirkor qizimiz Manzuraga havas kelib, o'shani qilayotgan ishlaridan, bu qiz qilgan ishi, bu ayol qilgan ishi meni ham qo'limdan keladi, men ham qila olaman shu yo'nalishlarni deb o'z ish faoliyatini boshlagan ayollarimiz ham topilib turibdi. U ayollarimiz ham o'zlarini oilasidagi kelinlariga, uyda o'tirgan bo'sh opa singillariga, qizlariga o'sha yo'nalishlar bo'yicha o'z ko'rsatmalarini berib, tadbirkorlikka jalb qilinmoqda. Manzura opa sentyabr oyidan boshlab Olmaliq shahar Xotin-qizlar tadbirkorlik markazida ham ish faoliyat yuritayotgan ekansiz. Bu tadbirkorlikka xalaqit berib qo'ymayaptimi? Qanday ulguryapsiz? Endi harakat qilaman hammasiga. Tadbirlarga boramiz. Men bu ishda ishlaganimdan juda ham xursandman. Mana Toshkent viloyatining 22 ta shahar tumanini markaz rahbarlari bilan tanishib, ular bilan fikr almashib, yana ham ko'p o'zim bilmagan narsalarni o'rgandim desam, bularni xato qilmayman. Ayollar daftarida turgan, temir daftarida turgan ayollarimizni mana markazimiz tomonidan tekinga o'qityapmiz, tikuvchilikda, biznes asoslarida. Shunaqa yaxshi hunarli qizlarimiz bor, sharoiti yo'q ishlashga. O'shalar ishlasa katta chevarlardan ham yaxshi tikadigan qobiliyati bor. Faqat ular sharoiti yo'q. Yordam berib, mana tekinga o'rgatyapmiz. Mana xursand bo'lib ketganlarimiz ham bor. Mana kreditlar olib, o'zlarini iplab ketyapti ko'pchilik ayollarimiz uyda o'tirib, qandolatchilik, tikuvchilik bo'yicha kursimizda o'qib, o'zlarini iplab ketgan qizlarimiz ko'rib, juda ham xursand bo'laman. Shu qizlarga yordamga muhtoj ayollarimizga yordam berganimdan juda ham xursand bo'laman. Vaqt kelganda o'zim qiynalgan paytlarimda menga ham yordam bergan yaxshi insonlar bo'lgan. Men ham endi qo'limdan kelganicha mana shu yordamga muhtoj ayollarga yordam berish imkoniyati paydo bo'lganidan juda ham xursandman.
Xotin-qizlar tadbirkorlik markazida qisqa muddatli o'quv kurslar tashkil etildi. Unda ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan xotin-qizlar kasb, hunar hamda tadbirkorlik sirlarini o'rganyapti. Hozirda bu saboqlarni Manzura opa o'zining tikuvchilik ustaxonasida o'tkazmoqda. Shu Koinot mahallamizda Manzura opa ko'p yoshlarni 10 ortiq ayollarni ish bilan ta'minladi. Kam ta'minlangan ehtiyojmand ayollarni bepul o'qityapti, o'quv kurslarida o'zini hunarlarini o'rgatib kelmoqda. Olmaliq shahar hokimini tavsiyasi bilan biz mahallamiz qoshidagi bino ajratildi, 3 xonali bino ajratildi. Hozir ta'mirlash jarayonida. Qizani hozir mahallamizda shu o'qiyman deb, hunar o'rganaman deb kelgan ayollarni Mazropaga tavsiya qildik, olib keldik. Shu yerda o'rgatilyapti. O'zini o'zlari band qilyapti, hunar o'rganyapti. Mahallamizda ayollar daftarida turadigan ayolimiz bor edi. Mana hokimiyat tomonidan unga tikuv mashinasi ajratildi va tikishni bilmasligini aytdi. Lekin mana Manzura opa bilan hamkorlikda Manzura opa o'zini hunarlarini o'rgatib, shu ayolga yo'l ko'rsatib, o'zini vaziyatdan chiqib ketib, o'zini bandligini ta'minlash uchun yo'l ko'rsatib, yordamini ayamaydi. Bu bitta misol. Bundan tashqari mahallamizda kam ta'minlanganlarga shu ko'plab yordami tegadi, ayollarga o'qitadi, hunarini o'rgatadi. Mahalla bilan har doim hamkorlikda faol ishlaydi. Hozirgi kunda ayollarimizning juda ham imtiyozlar keng. Uyda o'tirib ham o'sha tadbirkorligini qilish imkoniyatlari bor. Ham bolalar chaqasiga qaraydi, ham oilaga foydasi tegadi. O'z-o'zini band qilib uyda o'tirib tadbirkorligini qilish imtiyozlar ham bor hozir. Olmaliq shahridagi ayollarni xotin-qizlar tadbirkorlik markazi faoliyatiga munosabati qanaqa bo'lyapti? Juda ham qiziqish ko'p. Mana ko'proq tikuvchilik, qandolatchilik ishlari bilan shug'ullanyapti. Shu yerda o'rganib, o'zlari mana kreditlar olib, ish faoliyatlarini boshlashdi. Ancha o'zlarini tutib oldi. Rejalarimiz yana o'quv kurslarimizni ko'proq tashkillashtirishga harakat qilyapmiz. Uy hamshiraligi, kompyuterliklarga ham juda ham shahrimizda qiziqish katta. Ro'yxatimiz ham bor. Endi shu joylarimiz, jihozlarimiz tayyor bo'lsa, o'shalarni ham boshlash niyatimiz bor. Xotin-qizlar tadbirkorlik markazi, Xalq banki va Xotin-qizlar qo'mitasi shahar hokimligi bilan hamkorlikda ish olib borishi natijasida ishsiz, hunarsiz ayollarning muammolari bartaraf etildi. Hattoki ularning ayrimlari o'z tadbirkorlik ishlarini boshladi. Ikkita bola bilan yolg'iz qoldim. Ota-onam uyida yashamadim. Olmaliqdagi bitta zavod yotoqxonasida qiynalib yashar edim. Ikkita bolam bilan. Hayotda yaxshi insonlar ko'p ekan. Mana Olmaliq shahar xotin-qizlar qo'mitasidagilar ko'p yordam berdi. Mahallamizdagilar hayotda oyoqqa turishimga ko'p yordam berdi. Ming rahmat shularga. Mana ateli ochdim. 5 ta odamni ish bilan ta'minladim. Manzura opa menga tikuvchilik sirlarini o'rgatdilar. Ularda qo'lida hunar o'rganib 2 oy o'qidim. Shu orqali tikuvchilikka havas uyg'onib, mana hozirgi kunda atelye ochib, oilamga baraka kirib, ro'zg'orimga harakat qilyapman. Manzura opamga havas qilaman-da, rosa ham energichni, yaxshi ayol. Odamga nima deydi, ko'p narsani o'rgatadi qiynalgan ayollarga. Yillar davomida Manzura opadan nafaqat kasb sirlarini, shuningdek, insoniylik, samimiylik kabi go'zal fazilatlarni o'zlashtirgan shogirdlar Xotin-qizlar tadbirkorlik markazi faoliyatini rivojlantirishga o'z hissasini qo'shayapti. Masalan, mana Dilafruz qizimiz kelganiga 2 yil bo'ldi. Harakati juda ham yaxshi. Har tomonlama, oilasi ham tinch. Bir marta ko'rgan narsasini ilib oladi. Men bu ateliyega kelganimga 2 yil bo'ldi. 2 yil davomida men bu yerda faqat tikuvchilikni emas, ko'p narsani o'rgandim. Birinchi o'rinda ayoldagi iroda. Manzura opamda ko'rdim o'sha narsani. Shunaqangi irodasi kuchli ayol har qanaqa qiyinchiliklardan, har qanday vaziyatdan hamma bilan muloqot qilishni biladi. O'sha narsani o'rgandim birinchi o'rinda. Dekretdan yana shu yerga ishga chiqdim, 2 yil bo'ldi. Men juda ham xursandman bu ateliyada ishlayotganimdan. Kelajakda o'zim ham mana shunaqa ateliyalar, sexlar ochish niyatim bor, xudo xohlasa. Oilamga ozgina bo'lsa ham hissam qo'shishni xohlayman. Men oberayotgan pulim hech bo'lmasa bolalarimga bo'ladi. O'sha narsalardan xursandman. Xudoga shukr, xo'jayinim ham tushunadi. Qaynona, qaynotam ham tushunib. Yo'q, ular ham baribir oilaga biron bir narsa olib bersangiz ham bir kunda baribir
yaxshi kasb demoqchiman-da. Qaynonamga har doim bayramlarda, to'ylarda o'zim tikaman, tikuvchiga bormaydi. Onamga tikaman, qaynsingillarimga tikaman, ovsinlarimga, hammasiga bayram, to'ylarda hammasida o'zim tikaman-da. Mazropam, yo bunaqa qilma, bunaqa qil, yoki yo bu material yarashmaydi qaynonanga, yoki bu ovsininga yarashmaydi, mana udan qil deb maslahat beradi. Maslahatlarga amal qilib kam bo'lmayapmiz-da. O'quv markazlari ochdi, o'quv markazi 7 xil yo'nalishda olib bordi. O'shandan qandolatchiligiga o'zim dars berdim. Bir kun tort pishirdik, bir kun pechenye, bir kun paxlava. O'shalar hammasiga o'zim ustozlik qildim. Men bundan juda ham xursandman. Mazropam meni tanlagandan xursandman. 2 oy dars berdim bu qizlarga. Sertifikatlarini olib xursand bo'lib chiqib ketishdi. Manzura opa Koinot mahallasidagi eng ibratli oilaning bekasi sifatida ham hurmat, ehtiromga sazovor. Turmush o'rtog'ining sevimli ayoli, 3 farzandning mehribon onasi, qolaversa nabirasining aziz buvijoni. Ularning ardog'i, e'tibori va ko'magi Manzura opaga har ishda kuch, g'ayrat, shijoat baxsh etib turadi. Oilangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringiz bu kasbingizga, faoliyatingizga qanaqa qaraydi? Ertalabdan kechgacha mana shu yerda bo'laman, vaqtgacha 9, 10 gacha, 11, 12 gacha ishlagan kunlarimiz bo'ladi. Oilam buni to'g'ri tushunadi. Turmush o'rtog'im har tomonlama meni qo'llab-quvvatlab kelyapti, hamma sharoitlarimni qilib beradi. Kech qolgan paytlarimda olib ketadi, kerakli matolarimni olib kelib beradi, yordam berib kelyapti. O'g'lim hozir kompyuter sohasida o'qiyapti. Bitta qizimni uzatganman, nevaram bor, Xudoga shukr. Mana bitta qizim bor, mana o'zim bilan ishlayapti. Qizlaringiz ham hunarli. Qizlarim ham hunarli, o'zimni hunarimni o'rgatdim ikkala qizimga ham. Qoniqasizmi ularni tikishidan? Endi kamchiliklari bor, vaqt kelganda ba'zi narsalar mendan ham yaxshiroq tikadi. Ba'zida kamchiliklari bo'ladi. Xudo xohlasa shu qizlarimni davom ettiradi mana shu yerda. Mana tikish zavqi boshqacha. Mana shu tikib o'tirgan paytlarimda yoshligim esimga tushadi. Mana shuncha tikish, shuncha mehnatni orqasidan shu darajaga yetdim. Kechasi bilan uxlamay ishlagan paytlarimiz bo'lgan. Ertalabdan kechgacha dam olmasdan ishlagan kunlarimiz bo'lgan. Mana Xudoga shukr, hozir mana seximda shuncha qizlarim bor. Qizlarim yordam berib turibdi. Baribir ba'zi paytlarda o'zim qo'limga olib tikim keladi. Baribir tikish zavqi boshqacha. Chunki shuni orqasidan men shu darajaga yetdim. Shu mehnatim, shuncha tikish, shuncha hunarim orqasidan shu darajaga yetdim. Endi niyatim shu hunarimni shu qizlarimga o'rgatish, mana o'quvchilarimga, o'zimni qizlarim, bilmagan narsalarni hammasiga, shu ipidan ignasigacha, tadbirkorlik sirlarini, tikuvchilik sirlarini qo'limdan kelgancha ularga o'rgatib kelyapman. Mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Manzura opa avvalambor mehnatdan qochmadi. Topgan puli faqat ijaraga yetsa ham, o'z so'zidan, o'z yo'lidan qaytmadi. Bugungi zamon, davlat bergan imkoniyatlar esa Manzura opa kabi mehnatsevar, iffatli ayollarni qo'llab-quvvatlash zamoni bo'ldi. Qiyinchiliklar ortda qoldi. Endi Manzura opa faol tadbirkor, xotin-qizlar tadbirkorlik markazi rahbari sifatida yordamga muhtoj ayollarni qo'llab-quvvatlamoqda. Xudo xohlasa men faqat bu ateliye bilan qolib ketish niyatim yo'q. Katta sex qilib, chet ellarga ekspert qilib ishlash niyatlarim bor. Buning uchun bugungi kunda O'zbekistonda juda ham katta imkoniyatlar bor. Xohlasangiz ayollar uchun imtiyozli kreditlarimiz bor, mana joylarimiz bor. Har tomonlama davlatimiz qo'llab-quvvatlab kelyapti. Avvalgi paytlarda kredit olish uchun hamma qo'rqardi. Xuddi kreditni tanish bilishsiz olib bo'lmaydi degan fikr bor edi. Hozir xohlagan bankingizga borasiz, xohlagan hammasi yaxshi munosabatlarda kutib, hamma maslahatlarini berib, ayollarimiz juda ham yaxshi qo'llab-quvvatlashyapti. Mana shu ayollarimizga berilgan imtiyozlardan, qo'llab-quvvatlashdan foydalanib qolish kerak hozirgi kunda. Harakat qilsa hamma ham qo'ldan keladigan ish. Yaqinda yana boshqa sex ochmoqchiman. Paypoq ishlab chiqarish. Hal bu bizni Olmaliq shahrimizda yo'q. Bu sex Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi degan niyatdaman. Mana hozir Xitoyga 2 paypoq stanogimizni buyurtma berib qo'ydik. Xudo xohlasa mana oy oxirigacha keladi.
keyingi mana may oyidan ishlash jarayonlarini boshlash niyatimiz bor. Mana uyda ishlari bor, ovqat qilish, bu yerda tadbirkorlik, bu yerda markaz, hammasini bir tekis olib ketishga harakat qilyapman. Qiynalib qolmayapsizmi? To'g'ri, bu ishdan charchamayman desam xato bo'ladi. Charchab uyga borgan paytimda xo'jayinim, bolalarim yaxshi kayfiyatda kutib olsa, charchaganlarimni esimdan chiqib ketadi. Bu yoqqa ishxonaga kelaman, sexga, qizlarimning ishlarini ko'rib, charchoqlarim chiqib ketadi. Markazga borsam, u yerda o'qib, bizni o'rganib chiqib ketgan qizlarimizni kreditlar olib, o'zlarini ish faoliyatini boshlab, rahmat aytganlarini ko'rib, charchoqlarim chiqib ketadi. Yana kuch to'plab, yana ish faoliyatimni boshlab, yangitdan davom etib ketaveramiz.